assalomu alaykum irodalar kanaliga ge. xush keldinglar hammalar. bugungi videomiz ham har zamonkidek tabiiy usullar bilan e, yuzni tekizlash silliq qilish va ayniqsa hozir yoz paytlarida burun ustidagi qora nuqtalardan xalos bo'lish yuzni go'zallashtirish yuzdagi dog'larni quyosh nuridagi dog'larni ketkazish ayniqsa yoz paytlarda hozir juda ham yuzga dog tushadi mana shulardan qanday qilib xalos bo'lasiz yuznimizni ham oqartiradi tirishlardan qutulamiz ham yosharamiz yuzimizga ko'p miqdorda vitaminlarga boy shaklda maska tayyorlaymiz men har doim o'zimga tayyorlab yurgan maskalardan bittasini ko'rsatib bermoqchiman bu maskani men ko'p yillar davomida ishlatib o'tganman bu juda ham meni eng katta tajribalarimdan bittasi bo'ladi albatta meni yuzimi meni obunachilarim o'zlari bilasizlar yuzim yog'li mana shunga qarab maska tayyorlayman faqat sizlarga ham aytib o'tib ketaman quruq e, yuzga yog'li yuzga qaysini qo'shamiz qo'shmaymiz deb endi boshladik bizga faqatgina uzum bodring va ko'k choy ayniqsa va limon kerak bo'ladi u bilan oldin biz yuzimizni yaxshilab kirlardan tozalaymiz va o'zimizga tonik tayyorlab olamiz oddiygina bir stakan kipyatok qaynagan suvga bir choy qoshiq ko'k choyni soldik va bir tilim limonni solib aralashtirib damlab qo'yamiz bu mening ozish uchun ishlatgan detoks choylarimdan bittasi bo'ladi buni har doim men ovqatlardan 1-2 soatdan keyin ichib yuraman kunda 1 stakan 2 stakangacha mumkin bo'ladi siz ham agar ozmoqchi bo'lsangiz ichib yuring chunki e, kanalimda ozish marafoni boshlagan. ozish marafoniga qo'shilish uchun aynan mana shu videoni 15 kishiga tarqating va albatta videomizga like bosing ana shunda siz marafonga qo'shilgan bo'lasiz marafonga qanday qilib qo'shildim deb o'rganmoqchi bo'lsangiz sizga alohida videolar jo'nataman sizga mos ana shundan siz o'rganib olishingiz mumkin albatta komment qoldirishni ham unutmang qach kishiga nechi kishiga jo'natganingizni telegram imo whatsapp hamma joydan jo'natsangiz bo'ladi oddiygina bodringni e, ko'rinib turgandek hamma tomonidan archimadik ozgina e, po'choqlari qoldi chunki vitaminlar hammasi ketmasligi uchun ozgina randalab olganimizdan keyin ko'zimizga ikkiga ke кусок ajratib qo'yamiz qolganini hammasini cho'rkadan o'tkazib olamiz uzumlarni ham danagi bilan birga bile, randalab olamiz ungacha yuzimizni tozalash uchun tonigimiz o'n minut damlanib turadi agar yuzinglar quruq bo'lsa limonni qo'shmanglar yog'li yuzlarga limon yana ham yaxshi keladi faqat ko'k choyni o'zi bilan yuzni tozalab tırışlarını o açıp yüzdeki kirlerini ketkazib olamız. Kegin orqasidan bu maskani işletemiz. Üzümlerini ham hamasını denegi bilen bile rendeleb oldum. Deneyler üstüge çıkıp oldu. bularda da töküp təşləmədik. İçige solda. bularda da hamasını yaşlı bərələşdirib xohlasangiz temir qoshiq bilan ham aralashtirish mumkin faqat yog'och qoshiq yana ham yaxshiroq bo'ladi oddiygina yuz tozalash uchun vatniy disklarimizni olamiz faqat bizga bu usul uchun ikkita ватniy disk yetarli bo'ladi damlamamizni ustiga qo'yib iliq bo'lish kerak issiq bo'lishi kerak emas yuzigizda makiyaj bo'lsa makiyajingizni yaxshilab tozalab olganimizdan keyin bu usulga o'tamiz bu yüzdeki kara noktalarını, aynı yüzdeki doğlarını, kuyoştan koyan doğlar, hamile doğalıktan koyan doğlarını ketkez Ve yüzdeki vitamin boy bugün için tırışlarını açıp, aynı zamanda yoş arttır adı. Vatne disk yüzümüzünü sekin sekin tek gizip küp tortmasdan <laughs> tırışlarını ko'p tortib bostirsangiz ham yuz tirishib ketadi faqat tekkizib juda ham nozik holatda ko'z atrofi ayniqsa ko'z osti uchun ham juda yaxshi keladi ko'z osti shishlari ko'karishlarni ham ketkazadi endi yaxshilab tozalab olganimizdan keyin bodring va uzumli maskamizga boshlaylik bu ham yuzdagi quyosh nuridan qolgan dog'larni homiladorlikdan qolgan dog'larni ketkazadi va bu eng tabiiy eng oson uy sharoitida qilinadigan maskalardan bittasi bo'ladi Ko'zimiz ustiga ham bodringlarimizni qo'ydik va 10 daqiqa damalib olamiz ozgina uzansangiz yana ham yaxshi 10 daqiqadan keyin yaxshilab yuvamiz yuzimiz ko'rinib turgan juda ham tiniq silliq, chiroylikina bo'lib qoladi agar bu maskani burun ustidagi qora nuqtalar uchun ham juda yaxshi agar siz bu maskani haftada ikki marta kirsangiz zo'r natija olasiz endi oshib qolgan choyni albatta to'kib yubormaymiz ozish uchun ichib olamiz chunki bu choy ham juda foydali tanadagi toksinlarni ketkazadi bizni juda ham yaxshi ozishga yordam qiladi video haqida savolinlar bo'lsa albatta komment qoldiring ozish marafoniga qo'shilmoqchilar aynan mana shuni o'n besh kishiga jo'natib qo'shilsangiz bo'ladi yangi videolarda ko'rishib qolamiz allohga omonat bo'linglar